oxiri bir mulohaza ga keladigan bo'lsak, hozir mana ayollarni to'g'irlash, isloq qilish ma'nosida tepasiga kelib, unaqasan, munosib kelin bo'lmayapsan, munosib ona bo'lmayapsan, xatoing bunda, unda bo'laveradigan bo'lsa, biz natijaga erisha olmaymiz. Balki yana vaziyat chigallashib ketadi. Bunda nima qilamiz? Bunda yana shariatdan yechim qidirar ekanmiz. Nima deyilsa, mana hammamiz bilamiz, mulohaza qilamizki, jahiliyat paytida ayollarning holati tang bo'lgan. Odam o'rnida ko'rinmagan. O'zini mulk qilib qaytanga berib yuborishgan, merosga ham, birovga erga berishgan, cho'rlikka berishgan, asir olishgan, ayol kishini qadr bo'lmagan. Odam sifatida e'tirof qilinmagan, xo'rlangan. Shuni natijasida u tabiatiga ta'sir qilgan. Ayol shunday xususiyatiga egaki, shunday bir Allohning xilqatiki, yomon munosabatda bo'lsa yomonlashib ketaveradi. Aslida u gul bo'lish kerak, lekin oyog'ini ostiga olib toptaladigan bo'lsa, badbo'y o'tga aylanadi. O'sha paytda, o'sha jahiliyatda shunaqa muomala bo'lganda ayollar o'sha paytda juda tuballashib ketgan. Axloqiy jihatdan ham, qadrsizlik jihatdan ham, lekin islom shariati kelgandan keyin ayolni jaholat zulmatidan nurga olib chiqdi. Birinchi o'rinda nima qildi? Uni ayblagani yo'q. Sen yomon ish qilayotgan ekansan, erkaklarga ro'para bo'layotgan ekansan, kimgadir mulk bo'layotgan ekansan deb aybini darrov aytgani yo'q. Avvalo uni qadrini ko'tarib oldi. Mana shu yerda mulohaza qiladigan joyimiz. Uni ona sifatida o'rnini tayin qildi. Qiz sifatida orqasidan jannatni va'da qildi. Erkakni yarim dini deb qo'yildi. Mana shunaqa qadrini ko'tarib olgandan keyin ayollar o'zini qadrini bilib, o'zini odam sifatida, odam qatorida his qila boshlagandan keyin ularga vazifasi tushuntirib borildi. Demak, bu yerda biz mulohaza qiladigan joyimiz, hozir ayollarimizning ruhiyatini ko'tarishimiz kerak ekan. Qadrini har tomonlama ko'tarishimiz kerak. Chunki biz ming afsus bilan aytamizki, jamiyatimizda oxirgi paytlarda ayol qo'porroq qilib aytadigan bo'lsa, mehnat halolu, o'zi halol emas hisoblanib qoldi. Ularga e'tibor berilmadi. Biz ularni faqat tanqid qildik. Masalan, chetga chiqib ketib ishlab kelayotgan bo'lsa, chetga chiqding, yuzimiz yerga qaratding, u bu dedik. Lekin biror marta bironta odam baraka topgur, o'sha yerdan rizqingni terib kelsan ayol boshing bilan degani yo'q. Uni demaymiz. Endi ayollarni qadrini ko'taradigan qancha narsalar aytilgan shariatda, lekin oxirgi paytda nima dedik? Aqli noqislar dedik. Uyida o'tirsan, bular uydan chiqish kerak emas dedik. Bularni masalan aqli nimaga yetadi? Zaifa dedik. Bu ko'proq erkaklar tomonidan bo'ldi. Haqiqatda shunaqa bo'ldi mana. Hozir aqli hech narsaga yetmayapti ko'pchilikni. Haqiqatda uyiga bog'lanib qolgan yoki uyidagi ishlarga aqli yetadi, tashqaridagilarga nima bo'lmayapti. Yoki bo'lmasam haqiqatda zaif bo'lib ketyapti. Undan ko'ra bu shunday kelgan holatda ayollarni oldin e'tirof qilaylik, yaxshiligini e'tirof qilinsin, erkaklar tomonidan bo'lsin. Mana hozir rahbarimiz shu narsaga e'tibor beryaptilar, agar mulohaza qilgan bo'lsanglar, ayollarning qadrini ko'tarishga. Chunki mana shu yo'ldan muolaja qila olamiz. Bu shariatdagi bo'lgan holat. Islom nuri kelishi bilan ularni qadrini ko'tardi. Ular o'zini inson sifatida his qila boshladi. Ana undan keyin sekin-sekin tushuntirib, ularga mas'uliyatlarni yuklandi. Biz ham hozir islohot ishlarini olib borayotgan bo'lsak, mana shu narsani qilishni men tavsiya qilardim. Ayollarimiz haqiqatda mehnatkash. Mana ko'chada ishlayotganlarni biz qoralaymiz doim. Lekin birorta bir ayniqsa erkak tomonidan odam chiqib aytmaydiki, yasha, shu erkakdan qila olmagan narsani qilib turibsan. Rizq-ro'z terib bolalaringni boqib turibsan. Harakat qilyapsan, bo'sh o'tirmayapsan degan narsalar e'tirofli bo'lmaydi yetarlicha. Biz mana ayollarimizni shu yo'lga qo'yib olish, har tomonlama mukammal bo'lishlarini istarkanmiz. Mana shu nuqtaga hozir e'tiborimizni qaratish kerak, ularning ruhiyatini ko'tarish kerak. Xudo xolasa ilgarigi paytdagi onalarimiz, momolarimizni holati qaytadi. Shunaqalarni oramizdan topamiz. Ayol kishi qachonki salohiyatli bo'ladigan bo'lsa, o'sha jamiyat salohiyatli bo'ladi. Aslida bizni zaifa deyishadi, nozik deyishadi, ojiza deyishadi. Lekin ayol kishini qo'lida ko'p narsa bor. Juda kuchli narsa bor. Buni nimadan bilib olishimiz mumkin? Mana hozir erkaklar shuncha sayi harakat qilib eplasha olmayapti shu narsani. Endi oxir iltimos qilishdi ayollar, iltimos o'zingizni to'g'irlab beringlar deyishdi. Bitta xonadonning ichida bilib olishingiz mumkinki ayolning o'rnini. Ayol kishi bo'lmasa, erkak kishi 2-3 kun eplana olmaydi. Darrov yuragi siqilib ketadi. Ko'rasizlar, bironta erkak bolalarini tarbiya qilib katta qilayotgani yo'q. Baribir ayol kishiga qaytadi. Lekin ayol kishi o'zi yolg'iz bo'ladigan bo'lsa, uyini ham, rizqini ham, bolalarini ham eplayapti.
shuning uchun mana shu ayollarga e'tibor beraveramiz. Xudo xolisa maqsadlarimni tushuntirdim degan umiddaman. Endi so'zni ijozatingiz bilan boshqalarga bersak, rahmat e'tiboringiz uchun.